Oy, Ismat. Ha usta, qanday, yaxshimisan? Ha, bu shlyapala, chamadon. Qayerga ketyapsan? Pishakchan bilan nimaga ketamiz? Chorvoqqa dam olisha, Toshkentga. Ha, san ham bilasan qanday dam olishi. Avo, yashayveramiz-ku yana. صدات صدات میکنم عزیزم جان. Oha, Ismat. Aholi o'tiribsanki, Toshkentga ketaman deb. Taksi kutyapman, kelmadi-ku, onang. Ha, og'a, yurib o'zim tashlab qo'yaman. Bochit yo'lingdan qolma. Tur. Ha, unda o'tiring ana shu yerda. Taksi kutib. Toshkentga ketolmaysan sen bugun. Ketamizmi yo man uyga kiraveraymi? Ketmaymiz, uyga kir. Ha dada, hovli o'tiribsizlar-ku. Ha, o'tiribmiz, taksi kelmayapti-ku, onang. Ha, gaplashish kerakdi-da, ey. Kim bilan gaplashish kerak? 5 ta chiqqaningiz hovli o'tiribsizlar. Ha, taksi kelmasa nima qilay? با ماشین میروه. Yomon qildi taksi. Hamsoya, keting, keting. Bo'ldi, yetadi. Hay, nima ketmayapsiz? Kelaverib jonimga tegdingiz bor-ku. Nima deysiz menga? Ertaga soat 5 ta darvoza oldiga chiqardingizlar, Toshkentga ketaman deb. Ha, taksi kelmay turibdi. Hay. Astag'firullah. O'ylana shu yerda. Ha, dada, ikkita oldim. Ha, maza qilib ketasizlar, avo. Alkan. Ha, yaxshimisan jiyan? Ye, assalomu alaykum. Tinchmisan? Qandoq? Bilet oldingmi? A, biletni faqat o'zingga olangcha, dadang ertangdan men darvozani oldida o'tirib taksi kutib, ha, shunga ham olib Ha, shuni dadam oldim ikkita bilet hozir onam bilan. Birga ketadilar maza qilib Alkanfortda. Ana endi kallang ishlatdi. U jillidek taksi kutib o'tiribdi. Shu yerda taksida ketaman. Ha, xohlasa pastak nomera telefon qilib uydan to'xtab olsang ham bo'ladi. Undan Yo'q. tashqari, ha, avto ticket uz degan nima ilovasi bor. Ana shu yerdan onlayn o'zing xohlagan joyini xarid qilsang ham bo'ladi. Zo'r. Olotda ham, Qorako'lda ham mana kassalar ham ochilgan. Xohlasang ichkariga kirib, dam olib, avtobusni kutib, shunday shippa ketasan. Bir kunda 6 tami 7 ta reysi bor. O'zingga ma'qul vaqt qaysi vaqt qulay bo'lsa, shunda ketaverasan. Siz qayerga ketyapsiz? Sey. Aha. صدات صدات میکنم عزیزم.